Noma'lum sabablarga ko'ra havo kemasi dvigatelida ulkan teshik hosil bo'lgan. Avstraliyaning Sidney shahridan Shanxay tomon yo'l olgan layner parvozi taxminan 1 soat davom etdi. Yo'lovchilar kuyindi hidini sezishgan, keyin esa shovqin eshitilgan. Favqulodda qo'nish muvaffaqiyatli kechdi, hech kimga ziyon yetmagan. Ma'lum bo'lishicha, muammo chap dvigatelda chiqqan. Mazkur hodisa bo'yicha tekshiruvlar boshlab yuborildi. Yo'lovchilar esa boshqa reysda Shanxayga jo'natiladigan bo'ldi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. Voqealar va axborotning navbatdagi sonlarida. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.